Yo'qol, shumqadam. Sallaga birorta gapingga ishonmayman. Va bizni biznesimiz mana shu biznes bo'lib ketadi. Pulni вообще olib ketadi. Ko'rganman. Qara, qara, Sentrani sotamiz. Pulini shuni biznesga tikib, betera taxoya mashina berib, hammamiz. Короче, нормально bo'lib ketadi. Mana, mana shu salla ikkalamiz. Va ani Bobur biz o'zimiz molay berdi. Chorva qilib berdi. Kam bo'lgani yo'q pul. Bobur o'zini o'zi qildi-ku. Va biz секретный odammiz biz. Ash dedalari deb o'ylabdi ko'p kishi. Yo'qol, men o'laman, yo'qol. Yelinma, mana shu yalaqiga yelinma. Sobroka olib boradi, fafa bo'lib ketsan, o'zi yelinib ketadi. Pul tikalik oladi, nima pulimiz ko'payib ketadi. Topib pulingni. Yarim ko'rib Jinnilar. Masha. Pul topib endi biznes boshlasamiz bo'ldi. Bas qilsin. Mashinani arzon sotdim-da, biznes qilali bo'ldi. Va boshqa olamiz ku. Taxoya beraman. Oni пожар ga qarzimizga. Bermasa bo'lmaydi, bermasa. Oni kishi kassamizga tayinlab berib qo'yamiz. Bermasa bo'lmaydi. $100 ber, mana bo'yga ro'zg'or qilib qo'yay. Pulni beraver. Biznes boshlamay aka, расход aytasan, ulug'ma. Bo'l, bo'l, qilaylik, bo'l, qilaylik. Yo, biznes qilaylik, ro'zg'or qilaylik. Biznes. To'g'ri. Mana uni mo qora kunlarga olib qo'ying, ha, birinchi navbatda. Ishlang, ishlang. Keyin aytaman nima kerakligini. Qani ketdi, oyoq boshladi. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты плачешь на полставки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты плачешь на полставки. Открываем свое дело, это Aka, siz bilan hali ko'p hamkorlik qilamiz. Biznesimiz чёткий bo'ladi. Pulni ber, biznes pulini. Pul yo'q. Nima deysan? Pul yo'q. Qani pul, biznes puli? Ketdi kecha Barsa bilan Atletikoni o'yiniga ketdi. Yamal sanibdi o'zi. Yamaldi. Inson biznes puli ko'rdingmi? Sen o'yla, i da i. Hozir bir minut aka. Nima deysan sen? Kallang joyidami? Islom to'g'rilaymiz. To'g'rilaymiz, Islom. Qanaqa joyga qo'yasan pulni? Xarobaya xasta qildi. Qazigan cho'g'ingga tushunmani bilib turib. Ha, jonda peshkom qolmading-ku. Qilib beramiz pulingni. Bundan batteriyadan asra shunday, undan ko'ra. Noshukur. Bir qismini olib qo'yuvdi, nimadir qilamiz deb ber uchun. O'shanga biz bilet oldik o'zi Rossiyaga ketgan. Ishlab to'pib, ham biznes qilamiz. 200 dollar o'tib qolgan. И, как раз ashuni bugun realga tikib Realga bo'ladi. Bor edi. Sen xarob qilib pul kerak. Ey, yutamiz qaytaramiz. Yurak desan, do'st, yurak desan. Tupib bilasan. Do'stim. Taxoga чехол olib qo'yuvdi. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo Qiziga qildirolmaydi, qo'rqadi. Qizda menga qildirdi hamma ish. G'o'ng'illab nima deyaversiz, kuyov g'o'ng'illab. Manga qilayotganim yo'q. 7 yil bo'ldi mana shu kuyov bo'lganimga. Biror narsa ko'rdimmi? Ruhshunoslik ko'rdimmi sizlarda? Kechani xonam derazasini ochib qo'yibsiz, polni pashalar kirib, pasha siti qilib, pasha bilan uxladim man kecha. O'zingiz hovoni aylantirdi dedingiz-ku, aylantirdi. O'zingiz anaqa qilib kelsa keladi pashalar. Pasha nimaga keladi? Ovqatdan sho'r qilib, shu jonga o'ldirib qutulasiz meni, o'ldirib qutulasiz. Yema, yo'qmasa yema o'sha ovqatni. Balkimiz qo'shib beraman bu safar. Boji! Ana tilla kuyov keldi-ku, meni merosxo'r tilla kuyov. Baribir sizga aytadigan yo'q aka. Tilloni tillo sekarsiz. Ana qirilib ketgur ertalabdan bir gap qaytarib, tili bir qarich qolgan, bir qarich. Dedi, kechiring. Men bilmasdan kechiring. Baribir o'zingiz yaxshi, merosxo'rimsiz, siz yomonsiz. O'zi yoshligingda ashna olib ketdi. Qanaqa uyalmasda boji, uyalgan sen. Hozir men uyataymi? Alohida kvartira qilib bering deb chiqib ketgan. Siz men uyalaman endi. Haqiqatda tillar yomon ketdi. Fazli qanaytani oldiga Fazli kuyov bo'lib kelibsiz-da, merosxo'r. Kechiring. Choy qo'yam dedi, choy qo'yam. Boring, qo'yingchi. Bu 200 demakchi bu. Sandan yaxshi yaxshi. Tili bir romat, tili bir romat. Tilingni qara. Qaydan vitamin o'lib biradigan bo'lib qoldi meni. Ming bor uzr dedi, siz urgan qo'lim mana qiyshayib bo'ldi mana. Qarangga qiyshayib bo'ldi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Shapatlarni bo'lib qolibdilar mana ular. Hech sizga qo'l ko'tardilarmi? Ko'tardi. Cho'rmiz. E? E? Bir urganim uchun mana shunchalik haydaverishingiz shartmi dedi. Kasofat turib qol beydan. Mana kuyovingiz endi qo'rqganini gaplashamiz siz bilan. Ko'rasan, tur beydan darbada. Kemaga qach, sasirari? San siqilib qolma. Qora qosh ko'pim. Haromxo'r. Hali men qaytaman, hali qaytaman. O'yyab o'zimni nomimga olaman hali. Qizingiz ovqat qilib bermay qiynaylik, o'shanda ko'ramiz. Yelkasiga xurjunni ildi-yu, ketdi kuyovim qarg'ab qarg'ab. Uylar akasi, kechasi g'ing'illash, kunduzi uvillash. Yo'q, o'zimizdan ketma, uvrlaganim yo'qman. Voy, bilib turibman-ku, kechalari bilan yig'lab chiqsa, jinni kuyovimiz so'ng. Jinni demang, jinni demang meni kuyovim. Qora bo'lib bo'lsa meni xizmatimni qilib qo'ygan. Jinni demang. Ko'zingiz qizarib yotibdi, bilib turibman. Ana shu kuyovingiz bilan baxtli yasha, tushundingizmi? Yashayman ham. O'zi tursangiz qidirib kelamiz aka. Qidirib kelamiz, zo'r bo'lsan qizdir. Aytirsak bo'lgan sestib. Qo'ylarim ham ishtahasi yo'q. Yomon qarg'adi ya. O'zi yosh qarg'adi ya. Turasizmi yo'qmi? Voy, issiq ham qattiq bo'lib bitta мороженое beray, sal muzlab olay. Ko'chada yeb yurmas-ku, kap katta odam. Bu dunyo arzimas fido bo'lishga. Bandasan, urinma xudo bo'lishga. Bu dunyo arzimas fido bo'lishga. Bandasan, urinma xudo bo'lishga. Har neki taqdirdir Allohdan bo'lana. Shohmisan, tayyor. Shunaqa ichki yopman deng. To'g'ri, e'lon berilgan, lekin sizdaqalarni ishga ololmaymiz biz. To'g'ri, man ichki yoptirman, lekin g'ururim bor. G'ururli ichki yopman. G'urur bo'ladimi ichki yopdi? Tur yo'qol bu yerdan. Gado bo'lishga. Siz ketib uyimdan baraka ham ketdi ya. Zarda qilmang, bo'ldi, qayting uyga. Bitta shapaloq urganim mana shunchalik haydaverasiz deb o'ylamovdim. Man qanaqa xor bo'lganimni bilasizmi? Bo'ldi, jahlingiz chiqib urvordingiz, tushundim man, kechirdim sizni. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, bo'ldi, turing, o'zi yig'layveraman. Hech kim qisatmadi, turing, ketdi, yuring. Bor, qochib turib yuring, bo'ldi, zarda qilmang. Beg'ubor kuyapman o'zimni. Voy, baxtli bo'linglar. Mana shu oxlatlar kuyovingiz ham to'p kilo. Yuzaro suv pulmi chopib olib chiqsinlar, nima yuray, ha? Haydavering, haydavering. Tur yo'qol bu yerdan, kasofat. Qaytib didoringni ko'rma, qaytib meni oldimga qaytib kelmagin. Ha, turishingni qara, kasofat. O'shancha yaxshilik akashimi? Ertaga mushotda sizga. Siz yaxshilik bilmadingiz, g'irt ko'r ekasiz. Yo'qol o'labsan. So'kiritdi. Yo, ko'r dedi shekilli. Oxirisi teshlatdi. Baxtli, baxtli. Ishkomli uyim meni o'zimni. Voy, xotin. Odam ham yo'q, mashina ham buzilmibdim-da man. Ey, man vaqti nomerdan telefon kelib. Ö, po'tni berma, bering, men o'zim gaplashaman. Alo. Да, слушай. Ha, şeylar. Bo'ldi, bo'ldi. Bir kelsangiz yana kelasiz ustaxonasi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, kelavering, aka. Xo'p, xo'p, kelavering. Vahshiylar shekilli o'xshayapti. Go'shim kelibdi, go'shim. Sizga telefon qilgan men edim. Bosham chap tomonida g'ichirlagan ovoz bor. Shuni tug'ilab bering, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, aka, xo'p. Bu kishi go'sht yeydi, suyak ham maslak. Qaydan bilay? Qimmat nomerdan telefon qilsam, man boy deb o'ylanmandi. Pata berasizmi siz? Islom ustida pata so'ragan shu usta bo'lolmaydi. Ustida pata so'ragan Islom bor. Bor. Adashsiz, usta. Adashaman, adashaman, xohlasam adashaman. Ishxona meniki, xohlasam usta acha olaman. Meniki. Ay, buni hidini qarang, go'zalligini qayerdan oldingiz, Nodir aka? Bu charchab ketganim uchun mashina o'tiribman, Islom, piching qilmagin. Keyin aka, mana ishlamabdi вообще. Okey, motoringiz turibdi achiydi, sotib yeverilmagan. To'g'ri, motorvoz motoristman. Xo'p, xo'p, okey, xo'p. Kecha nima qilib yuruvding? Nima qilding? Damra damra. Короче, Ha, bor ishingni qil. Soli Instagram kirib jinni bo'lib solmoqman keyin tavba qildim. Vajohatli nomerimni ko'rib, qanaqa buyuk zot bilan gaplashibman deb o'ylaysizmi? Taxmin qilib qo'ying. Okey, so'ragan aybi yo'q, mana shunaqa chiroyli nomerni qayda olasiz? Men eski nomerimni guli cho'rniga tiqib qo'yibdi. Mana oltin raqamlar 4 7. Instagrami ham bor, Telegrami ham bor. Telegramiga obuna bo'lasiz. Доставка si ham bor. Xohlasangiz nesiyaga, xohlasangiz naqd savdoga qilib berishadi. So'raganda man ana shundan olaman. O'lingni. Usta, gaplashib o'tiraylik yo ish qilaylik? Man so'ribdim, man o'shani aybi bormi, yo'qmi, o'shani so'radim, xolos. Man 10 kuni Rossiyaga ketdim. Manga pata berasiz. Tushundingizmi? Qorlar ishlama, qorlar, usta. Ha, bor, bor, qara, rahmini keltiraman deysan, e. Mana shu mehr yo'q o'zida. Balonni o'chitdim ha. Ot, bor. Gulixon yangi nomerda urayman hali. To'laysan, to'laysan. Endi men to'laman. Aka, telefonim qo'yib ketib taniydi meni. Iyilama bo'lmasa yura ovqat yubording. Qarang, aka, bu tiqir tiqir ovoz oldidan kelibdi, orqadan kelibdi. Chap tomonimdan keldi, usta. Agar mo'g'ulda oldidan bo'ladigan bo'lsa, motor qilish kerak. Orqadan bo'ladigan bo'lsam, motor qilish kerak. Tushdimmi man? Tushdingiz. Tushdimmi? Zavet qiling. Biri siz pulingizni olaylikcha. Qo'ldan keyin hamma ish qildi, aybini topolmaydim o'shani. Mo'shlangizda 13 kursdan boshqa hech nima chiqqani yo'q. Usta, usta. E? Yana bitta qilingchi. G'ijillikdan yelkamni degan ko'ka, mo'shalar qidirib yuribsiz. Yelkam chiqib qopti. Doktorga beray. Rahmat uzun. Pul olmaysiz, usta. Manga золотой nomer qilib berdi. Hali oltin raqamlar 4 7 reklama o'shanda. Iloji yo'q, gulini o'rab olib, atga pulini beraman. Nomeringizni ishlab yurmaymiz-ku, pata bering yo'qasa manga. Bilganingni qil. Kulicha yo'qolaysiz iloji. Ketaman, qarab turing. Boyagina gap bo'linib qoldi, gibidrat qasamini ichganmisiz? Ichganman. Kecha hech kundan rosa ichibsiz, Biz дежур da qalanchaman. Eshitdim. Носилка qani, носилка? Носилка ni olmay qo'yavering. Yana man ko'taraman bu narsa bo'lsa. Ko'tarmaysiz. Грыжа ngiz borligini bilaman-ku, doktor. Inchabi. Doktor xafa bo'lmani, вообще kech qolding, e? Bemor, siz kasalsiz. Sizni hayotingiz bizni qo'limizda. Nimadir bor sizni qo'lingizda. Lekin kayfiyat biladi o'g'il akasi. G'ovini ishlaysizmi? Hech narsa yo'q ekan qo'llarida. Nima bor bizga berdi, ketdi. Ezin. Sizni dog'lab tashlayman. Ana qani bering. Qo'l. Qo'l. Kecha дежур da turibman, bitta yaxshi inson kelib turib, mana shashlik pashlik o'lib, yana issiqqina xalq xizmati yuritsa deb bersa dengi. Bor, ashaq odamlar ham bor. Yaxshi insonlar ko'p. E, doktor, yangi telefon oldingizmi? E, bilmaganmidingiz? Chiroyli, nima degan bu? Bu Honor X8D. Buni qulayligi 7000 amperlik batareyasi. 2 kunga bemalol yetadi. 2 metrda tashlab olsangiz ham chidamliligi juda mustahkam, yaxshi bu. Dizayni ham juda chiroyli chiqqan. Ko'rasiz-ku. Agar buni oladigan bo'lsangiz, sizga bunaqa наушник ham qo'shib berishadi. Maza qilib ishlaysiz, sizga ilindim mashina. E, mangami? Cho'g'itibsiz-ku. Rahmat. Bo'ldimi, gaplashib bo'ldingmi? Ha? Mana shu qo'lim sal qisib qo'ydi, doktor, tezlashtirib. Hech narsa qilmaydi, давление ngiz bor ekan. Xursand bo'ling, metanda давление yo'q, sizda давление bor. Spirt? Spirt, spirt, spirt. Shpris? Shpris, ikor, shpris. Ay, ay, ay. Mendan uch qolib ketdi-ya. Sen o'zi man ishga olgan ahmoqman, karantinda o'qiganingni bilib turib olganman seni. 11 yana qayerda turadi, unga ehtiyot. 11 nimaga tegishli? Kerak bo'lib qoldi. Ana uch tosh edi. Og'ribdimi? Og'ritdi. Endi 1-2 kun ashuna bo'lib turadi. Xuddi nina turgandaqa tuyadi, lekin unaqa bo'lmaydi. Majburlansangiz, xudo xohlasa otday bo'lib qolasiz, a? Nima mana birdagi yo'q? Bu чисто ku, birdagi чисто. Чисто. Ve to'rt qatorda ham i deb yozgansiz-ku, doktor. Biz diktant yozaverib mana shuni nima qilib o'zi beramiz, aptekachilar o'zi tushunadi-ku buni. Nima mana uchtagi bo'libdi mana? Свеча ko'proq olasiz. Sizga foydasi bor. Taxminan ayt. Ertaga tez bo'ling, a, muolaja qilamiz sizni, analiz topshirishingiz kerak, choy ichmasdan bo'lyapmi? Chochma, kola pola ichib. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ling. Bo'pti, bemor, o'zingizni ehtiyot qiling, a. Ya, qo'yavering, qo'yavering. Odam xijolat qilmang, qo'yavering, qo'yavering, endi o'qimang, a. Yo, bo'ldi, bo'ldi. Hop. Rahmat, doktor. Bemor bo'pti, o'zingizni yaxshi qarang, issiq kiyinib. Bir minut, doktor, bir minut. Alo. Yo'q, qo'yavering. Yo, bilib olmasam bo'lmaydi. Manlar qaydan olsam bo'ladi? Любой aptekaga kiring, sotadi. Bilib olapti. Ha. Olcha. Yana to'xtangiz, iltimos. Alo. Yo'q, qo'yavering, qo'yavering. Yo, ana. Abam bilan тапочка larni kiyib olibdi, shunaqa. Uzr, almashtirib chiqaman. Ay. Eshitmayman, o'tkazardi futbolist uyiga boruvdi, ertasini kiyib ketibdilar. Yo, endi yechib qo'ymaysizlar, meni abam шланг ga uradi. Shaka hali ham bormi sizlarda? Шланг. Anu. Guli ro'za tutsamsan, ha? Ha, man ham ishxonada hapsga chaqirdim. Chaqma, chaqma, betingizni nasib toshlaydi deysan, meni nafsim chatoqda. Chaq, chaq, seniki mana shu hammasi sanga. Yo'q, pochoqlarni teribdim, do'stim. Sotmayli, birorta klient sotmayli Yo'q, Ramazon keldi, insof kirdi menga. Aytgan ishingizni qilaman endi bundan bog'iga. Ammo rostdan tualetimni ham suv qilib beradigan bo'lib qolding. Gap yo'q, respekt. Ho'p, ho'p. Ha, boshliqqa tualetimga suv qilib bering debdim. Hozir boraman, hop. Nesiya jonga tegdi, jonka. Mani ish oldi ham chiqib ketkasan nesiyaga. Boshliq mani abamni o'z qo'llari bilan pishirib mana shu soqqa qilib olay, iltimos. Abanglarmi yo gulingmi? Abamlar, Ko'zimga qarab aytchi. Abamlar, man sizga yolg'on gapirmayman-ku. Bir chekkaroq qo'yib qo'y. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Man 13 uni chali ham bermaganda qarzini. Voy, malaq, ash morsi faqat san aytishsan. Endi odam chanqadi usta. Shiltdi o'qishaydi. Minnat qilma, nima bittaki yo'q qilib qo'ysin iftorligacha. Склад kirib uxlab qolma. Men saharlikdagi tashlab ketsizlar, bilasizlar o'zingni. Ish qilib склад da bo'lgin-da. Склад da. Склад da bo'lgin. Keling, keling. Keling, aka. Ku ichidan soch chiqdi-ku. Yosh katta ayol kishi qiladi, endi tushunsangiz bo'ladi-ku, aka. Yosh katta ayol soch sariq bo'ladimi? Qarab sotilar bundaki. Tushundingmi? Hop, aka. Bir marta soch chiqib xolos-ku. Guli, ro'mol qil. Soch chiqibdi ichidan qatlamani. O'tgan safar kiyimimni ochib qo'ysa-chi. Bo'pti, telefon qilaman. Тапочка. Ha, Islom, nima deysan? Qachongacha mana shuni urmoqchisiz, aka? Kaltayib, it bo'lib yuravermas-ku. Tirikchiligim mashindan men, Islom. Ey, qarab qolgan kuningiz yo'q. Ramazonda emas. Bizneslar avval, ishlar avval, bo'shish kerak. Nima ish qilsa bo'ladi deysan, Islom? Voy, so'msalar tayyor mana. Somsa bor uka. Keling, aka. 8 ta beryapchi. Islom? Vujuding yolg'on ey uka. Qaytib meni oldimga kelmang, qaytib ishga olmayman. Opam hurmat ishlatgan dedim. Voy, borma mana shu do'koningizga, yelkamni chuqur qo'ysa meni. Kerak emassan, Husni aytadi mangani ishlab yuribdi. Husni? Bir tog'ora ish oldi, qo'l olsa, aytib yana bir tog'ora. Bo'ldi, ish oldi. Deyib, boshliq, bu yerda nima qilasiz? Husni, san nima qilasan? Man magazinda Husni edim, o'zi ish olsa ustman, Husniddinman. Husniddin deb chaqiring. Keling, uka. Yuraylik, bo'ldi. Xizmatingiz bitgan bo'lsa yuring. Yuring. Kelasanlar, kel, yel. Yuring. Ishda qolasan. Bilmayman. Sezondagi jentri olamiz.